Assalomu alaykum azizlar. Mana yangi qurayotgan imoratimizning poydevori ham yarimi bitib qoldi. Mana qolganini ustalarimiz bitkazishyapti. Bog'lasa bugun mana to'liq qilib poydevorni, ya'ni fundamentini quyishadi. Bog'lasa mana qolgan ishlar ham bor. Chunki mana shu ishlarga o'z hissasini qo'shmoqchi bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishlari mumkin. E'tiborlaringizga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.